Bilasiz ki tanasını ko'plab muxlislar tanasını yaxshi, ko'plab muxlislar esa uni yomon deb biladi. Lekin bugun biz mana shu gapga to'liq oldik oyit, ya'ni bu xabarga to'liq yakun yasamoqchimiz. Agarda bu savolga javob topa olmayotgan bo'lsangiz, ya'ni 93 toshni berganda va bermaganda nimalar sodir bo'lishini sizlarga aytib o'tamiz va u vaqtni oldindan ko'rganda nimalarni tomosha qilganini sizlarga to'liq aytib o'tamiz. Unda do'stlar videoga like bosishni unutmang. Unda biz boshladik. Bilasiz ki Doctor Strange o'sha payt toshni berib bekor qilgan deysiz. Thanos bir chertishi bilan butun dunyoning 3.5 million foizi, ya'ni 3.5 milliardini yo'q qilgan va bir qancha personajlarni o'lganga chiqargan. Thanos juda ham yomon ish qilgan va u Visionni aql toshini yulib olgan. Doctor Strange esa toshni Starkni hayotiga olgan, ya'ni agarda Starkni o'ldirmasangni xolasang menga toshni berasan degan Doctor Strange'ga. Doctor Strange esa undan oldin bir qancha kelajakni ko'rib chiqqan va kelajakda nimalar bo'lishini bilgan. Agarda Thanosga toshni bermaganida Celestiallar ularga xavf solib turgan edi. Ya'ni bu vaqtdan o'tar o'chmas, ya'ni 1-2 yil vaqt o'tib butun yer yuzi yo'q bo'lib ketar edi. Ya'ni yer tagidan chiqayotgan Celestialning davomchisi hisoblangan. Celestial butun yer yuzini, ya'ni 7 milliarddan oshiq aholini yo'q qilib yuborar edi. Bunga esa qasoskorlar va balkim abadiylar ham qarshi qilmas edi. Balkim yer yuzidagi qasoskorlar ajaqning fikrini o'zgartirgan, ya'ni ular bu dunyoda yashash kerak va bu dunyoni tirik qoldirish kerak degan edi. Lekin bu gap bilasizki Ikarisga yoqmagan va ular albatta jazolanishgan. Lekin bir tomonda yer yuzini Thanos qutqarib qolgan desa bo'ladi, ya'ni u vaqt toshni olib va chirtishi bilan, ya'ni barmoq chirtishi bilan dunyoni yo'q, ya'ni yarimisini yo'q qolgan va dunyodagi isishlar va bir qancha toza havolar paydo bo'lgan, ya'ni yerdagi kerakli narsalar kam bo'lib qolgan. Shuning uchun ham trik, ya'ni biz bilgan Celestial yerdan chiqa olmagan va yaxshi rivojlanmas qolib ketgan va shundan keyin 5 yildan keyin endi chiqaman deyotganida esa abadiylardagi ajak va bir qancha abadiylar o'z fikrini o'zgartiradi va trik Celestialning boshini va tanasini muzlatib qo'ygan siyosiy hisoblanadi. Agarda bilasizki Thanos toshni olmasdan, ya'ni Doctor Strange toshni bermab Tony Starkni o'ldirganida bu juda ham yaxshi bo'lar edi va Thanosning rejasi ham amalga oshmas edi va bir tomondan yer yuzi oldinroq qutqarilib keyinroq vafot etar edi, ya'ni butun dunyo. Lekin bilasizki Doctor Strange vaqtni ko'rgan va u yerda Celestiallar kelishini va balkim biz bilgan Kang kelishini ham balkim bilgandir. Bunga hali teoriyalar aniq emas va agarda kelajakdan oldindan ko'rganida o'rgimchak odamni kim ekanligini bilib qolishni oldindan chorasini ko'rib qolar edi. Balkim Tony Starkning vafot etishini ko'rib uni ham oldindan chorasini olib qo'ygan bo'lar edi balkim. Men shunday deb o'ylayman, ya'ni mening fikrim Thanos bir tomondan haq bo'lgan, bir tomondan nohaq. Haqligi esa bu albattagina butun dunyoni yarimisini yo'q qilib yuborgani va yerga katta foyda keltirgani, ya'ni Celestiallarni tug'dirib qolgani hisoblanadi. Men bir tomondan Thanosni haq deb hisoblayman, ya'ni Doctor Strangening qarori ham albatta haq. Bir tomondan esa juda ham ko'p odamlarni yaqinsiz qoldirgan, ya'ni yetim qoldirgan desa ham bo'ladi. Xuddi chumol odamga o'xshab. Endi do'stlar, videoga like hamda kanalga obuna bo'lishni unutmang. Ya'ni agarda javobga to'g'ri tushungan bo'lsangiz, albatta kommentariyada fikringizni kutib qolaman. Ovoz uchun albatta uzr so'rab qolamiz.